Yurtimizda 9300'dan ortiq mahalla mavjud. Ularning faoliyatini yaxshilash va isloh qilishning yangi bosqichi boshlandi. Bu esa fuqarolar farovonligini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Shu bois respublika ishchi guruhi tomonidan ayni kunlarda Andijon viloyatida o'rganishlar olib borilmoqda. Jumladan mahalla yettiligi faoliyatini samarali tashkil etish, ularning vazifa va majburiyatlarini tushuntirish, faoliyatini namunali yo'lga qo'yish uchun maxsus o'quv seminarlari tashkil etilyapti. Bu haqda batafsil muxbirimiz Muhammad Siddiq Usmonov reportajda tanishing. Davlatimiz rahbari qayd etganidek, bugungi kunda hamma ish mahallada, xalqimiz bilan birgalikda tashkil qilinmoqda. Bu tizim bosqichma-bosqich rivojlantirilmoqda. Unga qo'shimcha kuch, imkoniyatlar berilyapti. Bu albatta ham vakolat, ham mas'uliyat degani. Mahallalar davlatimizning eng katta zamini. Shu kunlarda respublika ishchi guruhi vakillari tomonidan Andijon viloyatining turli manzillarida tashkil etilayotgan o'quv seminarlarda ham asosiy e'tibor mahallaba ishlashga mas'ul bo'lgan xodimlar faoliyatini samarali tashkil etish va ularning hamkorligini ta'minlash hamda kasbiy faoliyati bo'yicha bilim va ko'nikmalarni oshirishga qaratilgan. Viloyatning Izboskan tumanidagi To'rtko'l mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilgan navbatdagi seminarda ham mahalla yettiligi faoliyati tahlil qilinib, hududda mahalla obodligi, xalq farovonligi yo'lida birdan bo'lib, hamkorlikda ish yuritish qanday natijalar berayotgani amaliy misollar bilan ishtirokchilarga tushuntirib o'tildi. Mahallada yettilikni afzalligi shundan iboratki, aniqlangan muammo yettilik ishtirokida kollegial hal qilinadi, case management orqali muammo tashlanib, ularni o'zini shaxslarga va o'sha yetishi kerak bo'lgan manzillarga yo'naltirilib, muammolar tez va sifatli bartaraf etilishi, yo'lga qo'yilishi bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Tumanning 3 sektor hududidagi barcha mahallalarda faoliyat olib borayotgan xodimlar uchun tashkil etilgan mazkur seminar davomida mahallalarda joriy etilgan bu yangi amaliyot ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalarga yordam berish, aholi bandligi, jinoyatchilik, oilalarda zo'ravonlikning oldini olish va ijtimoiy muhofazasi singari hududdagi barcha masalalarni bir joyda hal etishda o'z samaralarini berayotgani ham ta'kidlanib, mahalla idoralari orqali ko'rsatiladigan davlat xizmatlari mazmuni to'g'risida hamda mahalla raisi, hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faoli, profilaktika inspektori, ijtimoiy xodim va soliq inspektorining asosiy vazifalari kabi mavzular yuzasidan zarur ma'lumotlar va tushunchalar berildi. Tadbir yakunida esa barcha uchun mening mahallam, mening istiqbolim, mening taqdirim degan tamoyil hayotiy shiorga aylanmog'i lozim ekanligi qayd etildi. Eslatib o'tamiz, bu kabi o'quv seminarlari viloyatning barcha tuman va shaharlari bo'ylab davom etmoqda.